Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan Azbek Olimjonov. Bugun sizlar bilan oyiga 5-600 agar harakat qilsa, men undan ham ko'proq harakat qilsa, ko'proq ham topsa bo'ladigan biznes tuxum biznesi, ya'ni tuxumdan jo'ja ishlab chiqarish, ya'ni inkubator biznesi bu. Qanaqa qilib tuxumdan pul qilsa bo'ladi? Buni video davomida birgalikda ko'ramiz. Endi rostdan o'zi tuxumdan pul qilsa bo'ladimi, yo'qmi? Shuni video davomida bilib olamiz. Agar kami ko'sti bo'lsa, kommentariyaga to'ldirib ketinglar. Yarimta bo'lsa ham mana shu xaritada yozib ketsalaring, klassni bosib, mana shu iloji bo'lsa kuvaldada bossalaring, mana shunaqa uringlarki kuvaldada klassni, klass o'zi hayratda qolib ketsin-da, aziz obunachilar. Sizlar bilan videoda birgalikda ko'ramiz. Kam ko'sini to'ldirasizlar, klassni bosasizlar, endi iloji klass bosmasalaring ham oxirida yana ko'rishamiz. Inkubatorlarimiz hammasidan kelgan 12 donadan 1024-tagacha dedingizmi? 1056 donagacha kelgan. Hozir podrobni ko'rsatamiz. Videolar yo'qmi? Yo'q, bilmayman. Bu 48 tali mana nimamiz? Nimadir inkubatorimiz. On 19-20 kunda ochib chiqadi donlarni. Ha, 18-inchi kundan boshlab tuxum turiga qarab ochishni boshlaydi. Mana bitta simini ulasmi etga. Ikkinchisini o'sha razetkaga suqib turib. Mana svet yonsa, mana bitta marga qilib qo'ydi. Shu yondi degani. Yonadi. Yoki tuxumni qo'yib tekshirib. Tuxumni palaqta palaqta bosmasligini tekshirish bo'lyaptimi yo'q? Ha, tekshirsa bo'ladi. Mana temperaturani ko'rsatadi. Temperatura hozir 35 ni ko'rsatyapti. Mana sekin ko'tariladi. Bu yerda namlikni ko'rsatadi, vlajnostni. Bu namlikning nastroykasi tayiga suv quyish bilan bo'ladi. Suvni ko'paytirib ozaytirsiz, namlik ko'tarilib pasayib shunaqa bo'ladi. Kun sanashi, kunini sanaydi. Bunisi mana soat. 2 soatni ko'rsatib turibdi. Har 2 soatda tuxumlarni o'zi avtomatikka aylantirib turadi o'ngga chapga qarab. Mana shuni mana hozir aylantirib ko'rsatib beramiz. Aylantiryapti. Ko'rinyaptimi aylantirib? Ko'rinyapti. Svetini yo'q so'lardimi? Svetini yo'q, mana mashinadan tekshirmadi. Xolos. Es modellarda tuxumni tagida sveti bo'ladi. Ha, ha, ha. O'tgan safargida o'sha tagida edi. Bu es modellari. Ulardan hozir yo'q. Faqat mashinada tekshiriladi. Mashinada tekshiriladi. Rozlanadi, rozlanmaydi. Temperaturani nastroykasini mana masalan, bu nastroykani bitta bossangiz, temperatura mana 38 ni ko'rsatib turibdi. Yana qaytib oldim. Temperatura bitta bossangiz 38 ni ko'rsatyapti. Mana strelka bilan pastga qilsangiz, mana 37.8 ga qo'ydik. Yana bitta bossangiz sahranga chiqib oladi o'zida. Hop, aytdi endi kun misol 12-15 kun bo'lib sanagan bo'lsa, mana biroz ko'tarish kerakmi? Kunlar sanab qo'ygan bo'lsa, mana aytdi. Qarasiz, 5 kun ko'rsatib qoldi. 5 kunga qo'yib qo'ydim. Deylik, siz o'sha 5 kunda uje ochib chiqdi tovuqlaringiz. Buni 0-0 qilmoqchi bo'lyapsiz. Nastroykani 2 marta bossasiz, 0 ga tushirasiz. Bitta bosib qo'ysiz, mana kun 0-0 bo'lib qoldi. Yangi tuxum qo'yish uchun, ha, yangi tuxum qo'yadigansan, ro'yxat. Bu endi ishlash ishlamasligi sizga juda shart emas. Ishlamasa ham, ishlasa ham o'z bar kun sanaysiz, hisobini bilasiz. Nu, aslida mana temperaturalari, vlajnostlari bor. Har 2 soatda tuxumni aylantirib turadi. Nubay tuxumni ochib chiqaradi 100%, agar tuxum sog' bo'lsa. Tuxum sog'lom bo'lsa 100% gacha ochib chiqish koeffitsienti. Ko'proq 90% ochib chiqaman. Zavodda o'zi bizga 95% garantiya berdi. 95% esa ochib chiqadi. Butun O'zbekiston bo'ylab dostavka xizmati bor. Xolasini kelib, ko'rib, yoqsa olib ketishlaringiz mumkin. Mana endi bu eng qizil joy, eng zo'r joyi ham. Bu inkubatorimiz 12 voltda ham ishlar ekan. Oddiy mashinaning akkumulyatorida. Peremichka simi bor, mashinaning akkumulyatoriga mana. Ikkinchi tomon nima ekanda faqat. Svet o'chganda faqat. Sveti o'chsa ham, misol sirazi ulashish shart emas. 2 soatgacha, 1,5 soat, 2 soatgacha o'z issiqligini ushlab turadi. Vakuum ekanicha. Ha. Issiqligini ushlab turadi. Keyin o'sha 2 soatda ham sveti yonavermasa, keyin mana mashina faqat suqib
akkumulyatör koyduysa akkumulyatör uçuyor etkiniz çöp burada. Çöp mü? İkinci üçünü ben akkumulyatör yapayım hiç yakın. Öyle koysa akkumulyatörden hemşil uğraydı. Sivit yan geldi. Yani bunu yana, soğuru. Yani 220 yula koysa. Bana yana bir tanesi anı içki aradı. Bakereş bir yaşı geldi. Tamam mı? Bunun arasında soku yürüldü. Çünkü içiye soku yürüldü. İçile diyorum o zaman. Az bu su, ben de şutken tayge çıkıp edelim. Ha, şimdi tayge çıkıyor değil mi? Hatta o ziyonda, bir ziyon teşikçeleri burada. Ha, her ziyonda iken. İşte o ziyonun teşikçesi bu. O şey suduk sabi parlanıp duralım içi. Yani, çünkü değil mi? İçini alsın mı? Ayağından kim var ki olur adam. Kire yaptı. Açıdan su düşünüyor, kapı yürüyün hatta. Başka tamam. İçide o şey su parlanıp, o şey hesaplıya... O şey suyun hamleyi bir yere. Mana endi 12 ta inkubatorimiz ham bor. Albatta o'sha grad nimasi, temperaturasi tepa bas qilib gradus, metta o'sha nimani tuxumni qo'yib tekshiradigan temperatura kuni albatta o'zi bilmadi to'g'risi. Xullas, bu ham 12 voltda ishlaveradi. Ichini ochib ko'rsatamiz hozir. Mana ichki ko'rinishi. Her ne kadar uzun metre askalı, belki bir iki tane sıksa geri tutundur. 3, 4, 5, 6. 6 kadar ağa gemene. Mesela 6 kadar iki tane koysa 12 tane tutum sıkı orada. 12 tane tutum başı 18 günden başlayıp 23 gün geçer ama açıp çıkardı. Mesela 12 tane ağımız. Hey Agu. Bana kaysa buradan zarlı olsa 12 tane 24'te, 48'te, 1056'da geçe bor. Hamasi nahna olanı videoda yapsa, nomorga aloqa chiqsalaring, tanishtirib, yani tushuncha berishadi. Ma'qulini kelib ko'rib xolasalaring, dastavka xizmati bilan butun O'zbekiston bo'ylab shahar markazlariga yetkazib beramiz. Endi inkubator biznesi, mana inkubatorlarimiz ko'rsatdik. 12 tadan 86'da geçe ham hozirgi kunda bor. Bu joyimiz Farg'ona viloyat, Farg'ona shahar. Video opsiyasi nomer yozib beraman, aloqaga chiqib kelaverasizlar bemalol. Hozir 2021-yil iyul oyini uji yarmidan o'tdik. Iyul oyida turibmiz. Inkubatordan ham o'sha tuxumni qo'yasiz, o'sha 18 kundan 19 kundan boshlab 23-24 kungacha ochib chiqadi. Agar tuxum sog'lom bo'lsa, 100% soppa-sog' bo'lsa, zo'r rivojlansa 100% ochib beriladi. Inkubatorda xatosiz ishlaydi inkubator. No endi tuxumni ichida o'sha paraxtasi yoki yaxshi rivojlanmagan bo'lib qolishi mumkin. Bitta ikkita orasidan chiqib qolishi mumkin. O'shani hisobiga misol uchun 12 talay bo'lsa 10 ta ochib chiqishi mumkin. 8 ta ochib chiqishi mumkin. 24 talay bo'lsa o'shandan 22 ta, 20 ta ochib chiqishi mumkin. A shu shularni hisobga olib qo'yasizlar. Keyin kecha kuni bitta akamiz kelib olib ketdilar Namangandan. Bu degani o'sha inkubatordan foyda borki, mijozlarimiz sotib olishyapti. Sizlar sotib olsalaring bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmati bor shaharlar markaziga. Xolasalaring o'zlaring kelib ko'rib, ishlatib ko'rib olib ketinglar. Farg'onadan xolasalaring sizlar telefonda gaplashib turib, ma'qul kelsa sotib olishlaring mumkin. Mana shu inkubator nima apparatlarimiz har xili bor. A varianti bor, B varianti bor. Shularda tavsiya qilamiz, shuni orqasidan pul topsalaring bo'ladi. O'sha faqat hammasi harakatlaringizga bog'liq, o'zlaringizga bog'liq. Agar siz o'rningizdan turib harakatni boshlasangiz, qaysidir bitta ishga ishingiz yurishni boshlaydi. O'sha 1000 so'm plus 2000 so'm bo'lishni boshlaydi. Faqat hammasi o'zingizga, harakatingizga, intilishingizga bog'liq. Shuning uchun harakat qilinglar, har doim to'xtamanglar. Hech qachon bitta narsaga erishsizmi, ikkinchisini orzu qiling, ikkinchisini harakat qiling. No, ikkinchisi birinchi orzuyingizdan, ikkinchi orzuyingizdan ham iloji boricha odamlar ko'proq yordam istaysin, foyda istaysin. Mana birinchi o'ringa odamlarga bo'lgan haligi foydani o'ylang, o'zingizga bo'lgan manfaatni bas, iloji boricha odamlarga bo'lgan manfaat, odamlarga bo'lgan yaxshilik, ko'proq yaxshilik qilsangiz, siz orzuyingizga o'zingiz o'zingiz yetib olasiz. Sizlar bilan Azbek Olimjonov bo'ldi. Doim mana shunaqa yaxshi, qiziqarli, foydali, cho'ntakka foydali bo'lgan videolarni ko'rishguncha doim sog' omon bo'linglar.